Bu suv qanaqa suvligini o'zingizlar juda yaxshi bilasizlar. Suv mana shu qadoqlanguncha necha bosqichli filtrdan o'tganini hozir sizlarga ko'rsatib beramiz. Ketdik. Water sistema obunachilari, biz hozir mana Legend Water zavodiga yetib kelganmiz. Bu sektor обратный osmos sistemasigacha bo'lgan sektor hisoblanadi. Suv yer tagidan chiqib, orqamning energiya yo'mkisligi tushyapti. Bundan sразу обратный osmos sistemasiga o'tib ketyapti. Bu ishlab chiqarishimizning yuragi bo'lgan обратный osmos sistemasi uchun mo'ljallashgan zonada suvimiz ideal darajada, ya'ni 100% shirin minerallarga boyitilgan qadoqlashga tayyor ichimlik suv darajasiga kelib qadoqlanadi. Ketdi hossillar bilan qadoqlash jarayonini ko'rib chiqamiz. Kimga shunaqa обратный osmos sistemalar kerak bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri va samarali tanlov bu Water System. Quyidagi nomerlarga murojaat qiling, sizga to'g'ri yechim taklif qilamiz.